Kanka Ferdi aeroportu Ferdi böyle yap. Vuh! Portlu adı. Mara. Aeroport Toşken Dargırtı'da. İyul günü saat 11:20'larda poytaxtdagi Toshkent xalqaro aeroporti avtoturargohda joylashgan kafelardan birida yong'in sodir bo'ldi. Yong'in natijasida 5 kvadrat metr maydon zararlangan. Kunuz holatni o'rganish maqsadida voqea joyiga yetib keldi. Voqea joyiga zudlik bilan aeroport va shahar o't o'chirish bo'limlari yetib kelgan. Yong'in soat 11:47 da o'chirilgan. Yong'in oqibatida 5 kvadrat metr maydonga zarar yetgan. Rasmiylarga ko'ra yong'indan jabrlanganlar yo'q. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra hodisaga umumiy maydoni 80 kvadrat metr bo'lgan oshxonadagi kichik yong'in sabab bo'lib, kafe binosining shift qismi yongan. Hozirda Toshkent xalqaro aeroporti normal rejimda ishlamoqda. Toshkent shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasining rasmiy ma'lumotiga ko'ra yong'in sababi va yetkazilgan zarar aniqlanmoqda.